eritmalar ellik ikkinchi test o'zbekcha to'plamda ellik birinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi yuz mill zichligi izichiligi biru nol nol olti gramm taqsim millitr ikki mallarli sulfat kislota suli eritmasi necha gramm kaliy gidrid bilan to'liq reaksiyaga kirishadi ho'p ruscha variantam xuddi shu shart berilgan hop endi ushbu masalada mana bu to'liq reaksiyaga kirishadi degan joyini qanday tushunish kerak bu yerda ikkita modda ham ikkita modda demak to'liq reaksiyaga kirishadi degan olingan miqdori demak qolmaguncha reaksiyaga kirishi kerak tugab ketishi kerak degani bu yerda o'shani eritmaga nisbatan tushunish kerak ya'ni eritma umuman tugash tugab qolishi kerak qolmasligi kerak degan ma'noda tushunish kerak buni ozgina boshqacharoq aytish kerak edi tushuntirish kerak ediyu lekin hozir shu masalani shunday deb ishlashimiz kerak ya'ni birinchi bo'lib kislotalili kuchliroq bo'lgan sulfat kislota bilan kaliy gidrid reaksiyaga kirishadi va undan keyin suv ham bor eritmada suv bilan ham reaksiyaga kirishi kerak kaliy gidrid shunda eritma to'liq reaksiyaga kirishgan hisoblanadi ho'p reaksiya natijasida hosil bo'ladi kaliy sulfat va vodorod ikki molekula vodorod bir molekula kaliy sulfat hosil bo'ladi ikki molekula kaliy gidrid reaksiyada ishtirok etadi va kaliy gidrid suv bilan ham reaksiyaga kirishadi suv bilan ham reaksiyaga kirishadi natijada kaliy gidroksidi va vodorod ajralib chiqadi bizga berilgan yuz millitr eritma bu nol bir litr degani nol bir litr ko'paytiramiz demak to'qson ko'paytiramiz ikki mol taqsim litr konsentratsiyasi bu nol ikki mol bo'ladi sulfat kislotani miqdori to'qson sakkizni ko'paytiramiz nol butun ikki demak molga demak natijada biz 0,2 mol sulfat kislotasining massasini hisoblashimiz mumkin 19.6 to'qqizu bilan. 19.6 bo'ladi sulfat kislota demak 100.6 butun olti gramm eritmada bo'lishi kerak 100.6 butun qayerdan bilamiz zichlik bir butun noldan oltini ko'paytiramiz yuz millilitrga millilitrga ko'paytirsam massa kelib chiqadi yuz butun olti degan buni ayraman demak bundan ayraman sulfat kislotani massasini tarkibidagi suv qoladi demak bundan sakson bir gramm chiqyapti demak suvni massasi sakson bir gramm bo'lgan demak o'n sakkiz gramm suvga qirq gramm kaligidrit ishtirok etadi sakson bir gramm suvga demak bir yuzi 80 gramm kaliy gidrid ishtirok etadi reaksiya bo'yicha demak reaksiya bo'yicha 98 sakkiz gram sulfat kislotaga demak 80 gramm kaliy gidrid ishtirok etadi o'n to'qqizu olti sulfat kislotaga 16 olti gramm kaliy gidrid ishtirok etadi umumiy kaliy gidrit 16 va 180 yuz ikkalasini qo'shaman umumiy bo'lib 196 yuz to'qson olti gidrid sarflanadi demak javob b bo'lishi kerak 196 yuz gramm sarflanishi kerak